Qulluq bo'lsin, qoravoy. Mana kimi balig'i mana? Bu nima bu? Aka qulluq bo'lsin, hozir rasmga olib qo'yamiz. O, qulluq bo'lsin. Ha. Tushdi. Qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin aka. Ba. Ba. Qo'chqaridan ushlab oldi, qo'chqaridan. Bunga kirib qoldi bo'ladi. Qoravoy usholmayotgandan siqilayotgandir. Setkani ko'tarib qo'yadi. Mana uni? Voy qoravoy, usholmadi desam ikkita abdushisini ushlab baylab qo'yibdi. Yomonda O'shayatbek. Uchinchisini oldi Shoyatbek. Shoyatbek bitta ko'rsatib qo'ying, uy ishora. Sakrayaptimi Shoyatbek? 50 kilo keldi, 20 kilosini bu yoqqa, 30 kilosini u yoqqa zakanga tashlaymiz. Hozir asha yoqqa boramiz-da, hozir ashaga kelamiz. Baliq ushamay turinglar, to'yib olaylik. Ha, Syomka 4ta. qilolmay qolyapti. 5ta. Ey, bu nima bo'lyapti? Bu kimdan ekan? 1 2 3 4 5. Ey, aka. 2 baliqlar qaranglar, yo'lma-yo'l baliq bo'lib ketibdi. Qoyilon, bu qaranglar. Bu qaranglar. Mana bir qop kimniki ekan, o'zi ham qop to'lib qopti. Yo'q, qulluq bo'lsin, bu kattani kim chiqardi mana uni? 5 ta qarmoqsiz hozir. Yo'q. Ona arziydigan baliq chiqibdi. Qarang, qarang kattaligini. Bay. Jonivor. Qo'ygoniga ilashtirib yuboraman. Qulluq bo'lsin. Sazanlar o'zi yomon yurib beradi-da, o'zi yomg'irdan keyin. Nariyada ham 3 ta odam, 2 ta odam.